Assalomu alaykum. Bugun sizning e'tiboringizga psixoterapiya va psixofarmakoterapiya mavzusidagi ma'ruza taqdim etiladi. Bugungi kunda tibbiy psixologiya butun dunyoda rivojlangan sohalardan biri hisoblanadi. Hurmatli Prezidentimiz Mirziyoyev Shavkat Miromonovich ta'kidlagandek, 3 dekabr 2018 yildagi 13.09 qarori bilan tibbiy psixologik va psixoterapevtik yordam tizimini rivojlantirish to'g'risida qarorni imzoladi va davlatimiz siyosati yo'nalishiga kirdi. Ma'ruzaga kirishdan oldin 4 ta savolga javob berishga harakat qiling. Psixoterapiya bu nima? Tibbiy psixolog bu kim? Psixoanalitik bu kim? Gipnoterapiyani kim qiladi? Men o'ylaymanki, berilgan savollarga to'g'ri javob bera olyapsiz. Qiynalgan bo'lsangiz, ma'ruzamiz davomida sizga to'liq tushuncha olamiz. Tibbiy psixologiya fanida psixoterapiya muhim yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Insonda mavjud bo'lgan patologik holatlar va kasalliklarni so'z orqali davolash. Tibbiy psixolog aynan so'z orqali psixodiagnostika o'tkazadi va so'z orqali psixoterapiyani olib boriladi. Psixoterapevt bu tibbiy ma'lumotga ega bo'lgan va psixologdan ba'zida esa psixiatrdan tegishli fanlar bo'yicha mutaxassislardan ajralib turishi kerak bo'lgan soha egasi hisoblanadi. Psixoterapiya usuli Yevropada 17. asrda venalik vrach va olim Mesmer tomonidan keng qo'llanila boshlagan. Undan keyin buyuk olimlar psixoterapiyaga o'z hissasini qo'shishdi. Bular Zigmund Freud fanda yangi yo'nalish, ya'ni psixanalizni yaratdi. Adler Alfred individual psixologiya tizimini yaratdi. Milton Erickson gipnozni yaratdi. Carl Gustav Jung analitik psixologiya asoschisi hisoblanadi. Bechter Vladimir Mikhailovich eksperimental psixologiyaning asoschisi. Psixoterapiyani bir necha bemorga bir paytda olib borilishi ham mumkin degan fikrni ilgari surgan. J. Martin Charcot psixoterapiya usulidan asab kasalliklarini davolashda keng qo'llagan. Psixoterapiya usullari kollektiv 2 va undan ortiq bemorlar bilan psixoterapiya olib borish va individual faqat bitta bemor bilan psixoterapiya olib borish. Psixoterapiya yo'nalishlari: kognitiv psixoterapiya, ratsional emotiv psixoterapiya, psixodinamik terapiya, behavioral terapiya, interpersonal psixoterapiya, oilaviy psixoterapiya, gipnoterapiya. Kognitiv behavioral psixoterapiya tibbiy psixologiya sohasida katta muhim rol o'ynaydi. Bu psixoterapiyalardan biri hisoblanadi. Inson fikri va xulq-atvori bilan bog'liq muammolarni yengib o'tish uchun o'ziga baho berish qobiliyati, strategiyasi va yo'nalishlarini o'zgartirishga qaratilgan psixoterapevtik yondashuv hisoblanadi. Asosan obsessiv kompulsiv buzilishlarda, xavotirli fobik buzilishlarda, miyadan ketmaydigan fikrlar nevrozi, xulq-atvor buzilishlarida, ipoxondrik nevrozda, sport tibbiyotda keng qo'llaniladi. Kognitiv behavioral psixoterapiya avvalambor miyaga o'rnashib qolib, bemorga azob berayotgan salbiy fikrlar, ya'ni aybdorlik hissi, o'zini o'zi kamsitish fikrlarini bartaraf etishga qaratilgan. Bemor psixoterapevtik muolaja texnikasini mustaqil bajarishni o'rgunguncha qadar psixoterapevt nazoratida turadi. Odamning fikri va ruhiyatini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, avvalambor uning xulq-atvorini o'zgartiring. Inson Uitsni aytadi, insonning har qanday xatti-harakati bu tashqi stimul hosilasidir. Behavioral terapiya hozirda bolalar xulq-atvorini o'rganishda va korreksiya qilishda keng qo'llaniladi. Bosqichma bosqich o'tkazilayotgan psixoterapevtik muolajalar paytida xulq-atvordagi patologik o'zgarishlar sog'lom xulq-atvor sifatlari bilan almashtiriladi. Demak, behavioral terapiya xulq-atvor o'zgarishiga olib kelgan sabablar ustida emas, balki
bevosita patologik xulq-atvorni yaxshi tomonga o'zgartirish ustida ish olib boradi. Sog'lom xulq-atvor hamda o'zini o'zi boshqarish uquvlari shakllangan sayin undagi fikr ham o'zgarib boradi. O'smirda o'ziga ishonch paydo bo'ladi. Uning turmush tarzi ham o'zgarib, sotsial adaptatsiyaga erishiladi. Psixodinamik terapiya ego, id va super ego orasida ziddiyatlar yechimini topish orqali davolovchi psixoterapevtik usul hisoblanadi. Psixodinamik nazariyada muvofiq psixoemotsional buzilishlar negizida bolalik davrida olingan kuchli psixologik zarbalar yotadi va ular ong ostiga to'planib, yillar mobaynida yashiringan bo'ladi va kuchli ziddiyatlar o'chog'ini yaratadi. Buning oqibatida bemorda nevrotik shaxs shakllanadi va u isterik depressiya va psixosomatik buzilishlarga moyil bo'ladi. Shaxs har bir tomondan birovlarga qaram bo'lishni xohlamaydi. Ikkinchi tomondan boshqalar uni e'tirof etishi va qo'llab-quvvatlashni istaydi. Albatta, buning har doim ham iloji bo'lavermaydi. Natijada bir-biriga zid bo'lgan ushbu holatlar doimiy qoniqmaslik hissini yuzaga keltiradi. Ya'ni boshqalarga nisbatan qahr-g'azab va xafagarchilik shaxsning ichki dunyosini qamrab oladi. Shu asnoda shaxsning o'zi boshqalar nazarida mehribon, odamovi va ajoyib inson sifatida tan olinishni xohlaydi. Bu usulni psixanalitik o'tkazadi. Psixanalitik bolalik davrida olingan va ong ostiga tiqishtirilgan ruhiy jarohatlar katta yoshda xulq-atvor o'zgarishlar va psixosomatik buzilishlar bilan namoyon bo'ladi. Psixodinamik terapiya maqsadi bemorda katarsis, ya'ni ruhiy poklanishni yuzaga keltirish. Buning uchun bolalik davrida boshidan kechirgan ruhiy jarohatlar va kechinmalar mukammal o'rganiladi. Ularning hozirgi davrda ro'y berayotgan nevrotik buzilishlar, shu jumladan depressiya bilan bog'liq tomonlari aniqlanadi. Psixoanalitik oldida bemor barcha sir-asror va azobli kechinmalarini yashirmasdan aytib berish kerak. Bu uslub to'la katarsis ro'y berguncha olib boriladi. Ijobiy natijaga bir necha seansda erishiladi. Ratsional emotiv terapiya o'zi haqida insonning miyasiga o'rnashib qolgan stereotip fikrlardan uni ozod etish va shu sababli o'zgargan xatti-harakatlarni korreksiya qilishga qaratilgan. Ratsional emotiv psixoterapiya metodini 1955-yili Albert Ellis tomonidan ilgari surilgan. Uning asosiy mohiyati kishining o'zi, o'zgalar va jamiyat haqidagi fikrlarni o'zgartirishga qaratilgan. Ellis fikricha quyidagi 3 qoida qat'iyan amal qilishga urinaverish kishini hamisha xavotirda ushlaydi. Birinchisiga to'xtalib o'tamiz. O'ziga hadeb talab qo'yaverish. Men unday bo'lishim kerak, bunday bo'lishim kerak. Ikkinchisi boshqalarning unga hadeb talab qo'yaverishi. Sen unday bo'lishing kerak, bunday bo'lishing kerak. Uchinchisi uning boshqalarga hadeb talab qo'yirishi. Odamlar undan unday bo'lishi kerak, bunday bo'lishi kerak. Uchta kerak qoidasiga amal qilaverish bemorda quyidagi fikrlarni shakllantiradi va xavotirga mezon yaratadi. Birinchisi men shunday harakat qilishim kerakki, meni boshqalar tan olsin. Aks holda men hech kimman deb o'ylaydi. Ikkinchisi men qanday xohlasam, atrofdagilar meni shundayligimcha qabul qilish kerak. Aks holda ular yomon odam va har qanday jazoga mahkum deyiladi. Uchinchisi men nimani, qachon va qayerda xohlasam, shunga ega bo'lishim kerak. Menga kerak bo'lmagan narsalarga meni toqatim yo'q deb o'ylashadi. Interpersonal shaxslararo interpersonal psixoterapiya insonning kayfiyati bilan uni o'rab turgan ijtimoiy muhit orasida bog'liqlikni izlaydi. Shaxslararo kelishmovchiliklar individning ijtimoiy muhitga ko'nikib ketishga to'sqinlik qilayotgan, uni xavotirga solayotgan, kayfiyatini buzayotgan va salbiy hissiy kechinmalarni keltirib chiqarayotgan
vaziyatlar birgalikda o'rganilib tahlil qilinadi. Psixoterapevtik muolajalar paytida shaxs o'zini jamiyatda qanday tutishi, o'zaro munosabati, qanday vaziyatlar va odamlardan yiroq yurish yo'llari tushuntiriladi va o'rgatiladi. Gestalt terapiya. Gestalt degani nemis tilida shakl, tur degan ma'noni anglatadi. Bemor psixolog kabinetida yonida turgan bo'sh stulga o'zi yoqtirgan yoki yoqtirmaydigan odamni fikran o'tkazadi. U o'zini to'la erkin qo'yib, o'sha shaxs bilan suhbatlashadi. Tortishadi, bahslashadi. Psixolog esa uni chetdan kuzatib turadi. Bu psixologik tajriba. Psixolog tomonidan muhokama qilinadi va aniq strategiya ishlab chiqiladi. Gestalt terapiya maqsadi xususiy muammolarni yechishdan ko'lamroq, aniqroq mijozning turmush tarzini o'zgartirishdan iboratdir. Oila a'zolari bilan psixologik muhitni yaxshilashni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. Bunda mijozning har bir oila a'zosi bilan bo'ladigan munosabatlar o'rganiladi va tahlil qilinadi. Oilaviy psixoterapevt mijozning yaqinlariga uning oldida o'zlarining qanday tutishi lozimligi tushuntiriladi. Hozirgi paytda oilalarda kelishmovchiliklar, iqtisodning qiyinchiligi, turmush o'rtoqlarining bir-biri bilan chiqisha olmasligi, qaynona kelinning bir-biriga bo'lgan munosabatlariga hozirgi paytda oilaviy psixoterapevt kerak. Chet davlatlarda har bir oilaning o'zining psixoterapevti, ya'ni psixologi bo'ladi. Bizning O'zbekistonda ham xuddi shunday yo'nalishni yo'lga qo'yishimiz kerak va buni rivojlantirishda psixologlar o'z hissasini qo'shishi kerak. Psixoterapevtik suhbat qanday olib boriladi? Suhbat o'rtacha 45 daqiqa davom etishi. Birinchi kuni bemor so'zlaydi. Psixolog tinglaydi. Psixolog suhbat orasi 3-5 kun bemorning yaqinlari bilan uchrashish kerak bo'ladi. Suhbatlar soni 8-10 marotaba bo'lishi butunlay davolashga 3-45 kun ketadi. Dastlabki 5 ta suhbat psixodiagnostika davri hisoblanadi. Bemor va psixolog orasida 45 daqiqa taqsimlash kerak. Birinchi suhbat 90% bemor gapiradi, 10% tibbiy psixolog gapiradi. Ko'rib turganingizdek, 5-chi suhbatga kelib, 50% bemor, 50% psixolog gapiradi. Keyingi 5-ta suhbat psixoterapiya davri hisoblanadi. Ajratilgan vaqt endi psixologga ko'proq vaqt ajratiladi. 6-chi suhbatda 60% psixolog gapiradi, 40% bemor gapiradi. Va bunda ham ko'rib turganingizdek, 10-chi suhbatga kelib, asosiy tavsiyalar bilan tugaydi. Psixoterapevtik suhbat, psixolog suhbatlari soni 8-10 ta bo'lishi shart emas. Vaziyatga qarab, ularning soni 3 yoki 5 ta bo'lishi mumkin. Gipnoterapiya haqida ham biroz tushuncha berib o'tib ketaman. Bemor gipnoterapiyada somnambuliya bosqichiga tushirib, davolash usuli bo'lib, qadimdan qo'lda kelinadi. Kasallik alomatlari bemorni uxlatib, yo'q qilinadi. Ayniqsa nevroz, depressiya, psixosomatik kasalliklarda yuqori darajada samaralidir. Gipnoterapiya paytida hozirda bo'lib turgan belgilarga klinik simptomga e'tibor qaratiladi va uni bartaraf etishga kirishiladi. Gipnoz o'tkazayotgan vrach bemorga silash, ko'z va so'z orqali ta'sir qilsa, miya po'stlog'ida joylashgan 3 xil, ya'ni sezgi, ko'ruv va eshituv markazlari tormozlanadi va gipnozga tushishi bunda osonlashadi. Erikson gipnozi. Erikson gipnozi klassik gipnozdan shunisi bilan farq qiladiki, bunda bemor trans holatga tushiriladi va kasallik alomatlari bartaraf etilib boriladi. Psixofarmakoterapiya psixogen buzilishlarni
farmakologik dorilar yordamida korreksiya qilish. Psixogen buzilishlarni, ya'ni korreksiya qilingandan keyin psixotrop dorilarga keladigan bo'lsak, psixotrop dorilar psixogen buzilishlarni bartaraf qilibgina qolmasdan, balki organizmda kechadigan vegetativ jarayonlar, qon aylanishi, yurak va nafas olish faoliyatiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Turli kasalliklarda psixogen buzilishlarni davolashda qo'llaniladigan va ruhiy jarayonlarga ta'sir qiluvchi dori vositalariga psixotrop dorilar deyiladi. Tibbiy psixolog bemorlar bilan ishlash jarayonida kasalliklarni bosqichiga qarab psixoterapiya bilan psixofarmakoterapiyani birgalikda olib boradi. Psixotrop vositalar tasnifi bularga: neyroleptik vositalar, trankvilizatorlar, antidepressantlar, normotimik vositalar, tutqanoqqa qarshi vositalar, notrop vositalar, psixostimulyatorlar kiradi. Psixotrop ta'siriga qarab asosiy ikkita yo'nalishga bo'linadi: non-psixotik darajadagi ruhiy buzilishlar va psixozlarga. Neyroleptiklar vositalarining asosiy ikkita ta'siri bor: antipsixotik ta'siri, ya'ni gallyutsinatsiyalar vasvasalarning reduksiyasiga ta'sir qiladi; sedativ ta'siri, affektiv reaksiyalarni bartaraf etilishi, bezovtalik, xavotirning kamayishi, harakat faolligining pasayishiga ta'sir qiladi. Neyroleptik vositalarning tasnifi ikkiga bo'linadi: tipik, ularga quyidagi dorilar kiradi: aminazin, triptazin, xlorpratiksin, galapiridol kiradi. Atipikka bularga kiradi: sulpirid, klozapin, risperidon, kvetiapin va seroquel kiradi. Neyroleptiklarni qo'llashi ko'rsatmalari: affektiv reaksiyalarda, vasvasa gallyutsinatsiyalarida, katatoniya, gibiferin psixozlarda, psixoaktiv moddalarga qaramlikda qo'llaniladi. Neyroleptiklarning nojo'ya ta'sirlari ham bor: leykopenyazning tormozlanishida, dori vositasi parkinsonizm belgilarida, kechki diskineziyada, galakteriyada, ikkilamchi jinsiy belgilarning yo'qolishida ular nojo'ya ta'sir hisoblanadi. Neyroleptiklarga qarshi ko'rsatmalar: jigar va buyrak, yurak, qon tomir dekompensatsiya davrida, markaziy nerv sistemasining organik kasalliklarida. Antidepressantlar 1957 yildan evolyutsiyalanib boryapti. MAO inhibitorlaridan boshlab monoaminlarga o'tib, hozirgi paytda reseptorlarni bloklovchi antidepressantlar ishlatiladi. Umum amaliyot shifokorlari sharoitida birinchi qator qo'llanuvchi siyozlar ishlatiladi. Ikkinchi qator antidepressantlar nojo'ya ta'sirlarini ko'pligi sababli ehtiyot bo'lib tavsiya qilish kerak. Chunki ular neyrotoksik, undan tashqari yurak tomir va gastroenteral sistemasining funksional holatini buzadi. Trankvilizatorlar anksiolitik ta'sir xususiyatiga ega. Asosiy xususiyatlari: hissiy taranglik holatining kamayishi, bezovtalikning bartaraf etilishi, qo'rquv, xavotir hissining kamayishi, uyqu holatini yaxshilash ta'siri hisoblanadi. Trankvilizatorlar tasnifiga qarab benzodiazepin va serotonin reseptorlarining agonistlariga bo'linadi. Trankvilizatorlarning nojo'ya ta'sirlari: uyquchanlik, xotira buzilishlari, holsizlik, jinsiy potensiyaning pasayishi, qaramlik rivojlanishi mumkin. Psixostimulyatorlar kayfiyatni, jismoniy va aqliy ish qobiliyatini oshiradi, uyquga bo'lgan talabni va charchoq hissini kamaytiradi. Psixostimulyatorlarga ko'rsatma: astenik holatlar, subdepressiv va apatiya holatlarida. Mamlakatimizda ko'proq ishlatiladi fenamin, pridro, meridil, sitnakar, kofein ishlatiladi. Nojo'ya ta'sirlar: bezovtalik, qo'zg'alish, uyqusizlik, taxikardiya, aritmiya. Epilepsiyaga qarshi vositalar: ularni tasnifiga qarab qo'llaniladi.
Nojo'ya ta'siri, uyquchanlik, psixomotor reaksiyalarning tormozlanishi, leykopeniya, trombositopeniya. E'tiboringiz uchun rahmat.